Urib olaman. Voy mashalloh, voy mashalloh. Mana. Kadr yo'q, kadr yo'q. Mana kadr. Video yoqing. Yoqib videomiz. Otni go'zali. Otni o'ta oliftasi mana. Mana. Barchaga assalomu alaykum. Qibray tumanida joylashgan bugun mana chorva bozori kelganmiz. Bugun dushanba, haftani birinchi kuni. Bugun mana otlarni bir narx-navolarini bilib chiqamiz. Albatta zerikib qolmaysiz. Mana bu otimizga mana yangi egarlar olishibdi, egar qo'yishyapti. Assalomu alaykum. Nechi pul bo'ldi bu aka? Oti. Yo'q, yo'q. Opala, mana sho'x ekan. Ko'ryapsiz. Assalomu alaykum. Nechi pul ekan? Qaysi bir aka? Ikkalasi. Ikkalasimi? 24 million. 24 million, a? Kam bor. Mana. Bahosi 24 million ekan. Bugun bozorda otlar kam. Nechi yosh bu? 8. Nechi pul puli, nechi pul? 32 million. Mana bozorga o'ta sho'x otlar ham chiqib turadi. Mana hozir narxlarini birin-ketinlikda birgalikda so'rab chiqamiz. Tayson, assalomu alaykum. Qadrdonlar, Tayson polvon o'ta sho'xiga minib olgan. Bir ko'ramiz. Bitta qamchi topaylik. Qani? Qani, yurishlarini olib bering buni. O. Voy malades. Mana. O'ta go'zali. Mana Tayson bo'ysun turyapti bu otni. Voy malades. Tayson polvon mana ot bilan birgalikda mana. Qani, voy mashalloh. Oh. Mana ko'rishinglar mumkin. Otni go'zali. Otni o'ta oliftasi mana. Voy mashalloh, voy mashalloh. Mana. Mana. Mana oldilarini ko'tarar ekan bu. Mana. Oliftasi oldilarini ko'tarar ekan bu. Mana. Oo! Ana. Baho berasizlar. Mana ko'ryapsizlar, Tayson polvon bo'ysuntirishga harakat qilyapti. O'ta tez ekan. Oliftasi bozorga chiqqan, oliftasi. Mana ko'rishinglar mumkin. Mana oldilarini ko'taradigani bu. Mana. Otni guli. Otni oliftasi bu. O, ana. Ana. Uloqqa ham buzib kirib ketaman deyapti bu. Opali. Ko'rishinglar mumkin. Ko'rsating. Mana oldilarini ko'tarib, Bering aka. Ko'ring yana. juda ham chaqqon otni oliftasi mana bozorga chiqqan. Astoydil nechi pul qildingiz? 17 qildim. 17 million narx qildilar akamiz. Narxi ozgina kelisha olmay turishibdi hozir. 17 bo'lsa olamiz. Mana operator ham birinchi marta bozorga chiqishi. Bosh bergan elga. Oti barakasi bo'ladi, rizqi bo'ladi. Bundan oladigan puling ham barakali, xudo xohlasa. Ber. 2600 bo'ldi, ana 100 ham halqa o'zi berasiz deyapti. Ber ukam. Qattuv boladan ot olsang, Qattuv bola emas. qattuv bo'lyapti-da lekin-da. Otga qarab o'dam. Nechi pulga bermayaptilar aka? 2600 dollar. 2600 dollarga mana savdosi bitmayotgan ekan. O'zidan uloqqa borsa olamiz, xudo xohlasa. Ular otib bekorga olib chiqishadi bozorga. Tugadi, ular tugadi. Shunda to'rt dona bitta kallaga sot shunda. Yo'q, unaqa hisob. Ishlamay qolsa, so'rab olsa, So'rab olsalar, man sira pulni qaytarib Qobil polvon trenirovkada hozir. Ulog'i bormi aka otni? Uloqchi ot ekan. Ha, yo bu 2600 dan shu zo'r pul. Siz oluvchiga ishonmaysiz. Hurmatli operator, mana shu yerdan olib bering, ukajonim. Ot bilan birgalikda, otni qarang go'zalligini. Bir rang-baranglik bilan ishlab bering, hurmatli operator. Ikki tarafga yuryapman. Ukam, tosh orasiga ham qaragin. Mana haqiqiy is keldi, ey. Haqiqiy qancha? Patenti bormi bu dallalim sani? Patenti bor. Bozorda Baxtiyordan patent olib berganmiz bunga. Tog'a bermasdi bunga. Kam to'g'risi ot ko'p. To'g'risi ot ko'p. Ko'p. Ishqiboz yo'q. Rangiga. Uloq chopmasa ham bo'ladi aka. Ya bizga uloqni olib qol. Uloq ash kerak. Keragi yo'q. Umuman kerak. Ber, kam o'ttiz. O'ylama, kam. Ber. Agar Yo'q, qo'shadigan joyi qolmadi. Mingta tomoshabin, oluvchi bitta. Kam oluvchi bitta. Tomoshabin. Samalab, samalab urib olaman. hozir urishadi. Hozir urib olaman otni. Bombaraka. Yo'q, qo'shadigan joyi qolmadi. 32 million bo'lib ketdi. 32 millionga beradi, astoydil. 32 million bo'ldi. Bor aka. Ya ber ukam. O'ylanma. Bering. Gapirsin, gapirsin. Mahalla ekansan. Oluvchini ham gapini eshitsin. Girib yoz. Mana oldin turgan. Sen mana bu 32,5. Yo. 500. Yo'q. Ey, pishirini nima qo'ygan? Ey, pishirini, ey. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Ey, men qarang, bitta gap eshiting. Shu odam boyagini 400 dollardan, qarang. 400 dollar shartni qo'shdilar-da mana. 2200 u Qayerdan 400 dollar qo'shdi? Siz aytyapsiz 2200 ga bermadim dedingiz, to'g'rimi? Shu odam otilib chiqyaptilar mana. O'shasini amalga olingda, Allohdan barakasini so'rang. Necha bo'lsa oling deyapsiz? Aytdim, yarim bo'lsa bering. 32,5 bo'lsami, bu yoq barakasini so'rang. Olib bor baraka, soting. Soting aka. Ey! Ey! 32 ga botdi. 32 ga botdi. Yo, siz o'zingiz aytganingiz bo'lib qolyapti. Bitta gapirganda emas, bitta narsa amalga oling. Misol uchun aka, pul sanamayapti bu odam, nasib bazm bo'lmayapti. Bering barakasini. Allohdan barakasini so'raganda olgan sotgan Alloh barakasini. Ana baraka. So'rang. Yo'q, yarim bo'lsa Yo'q, beraman. yo'q, ey, 500 ming Xudo bersin. Yo'q, 400 dollaringizni qo'shyapti bu. Bunga bermasa menga. Ey, keling. Haqiqatda pishtirgan osh keling. To'xtab tur. 32 millionga menga o'tdi. Bir so'm kerak emas. Yo'q, kerak, patta ham kerak emas. Menga o'tdi. Menga bermaysanmi? Menga. Yo'q, menga shunda kerak emas. Qo'lingiz qo'shish kerak baribir. 32 million bo'ldi. Quloq sol, jonim ukam. Puldan baraka topgin. Ular ham otdan baraka. Ey, 32 yozisani. Qo'shay, qo'shay. Toza Qo'lni qo'shay. Oshga kirib oladi menga ukajonim. Qo'shay. Bermas ekansan pul bo'lib. Jonim ukam, yo'q. Barakasini bersin. Dollar so'ramadim. Yo'q, ot saniki. Dollar so'ramadim, aka. Yarimini so'ramadim. Menga qara, hurmatim bor, hurmatchimcha. 500 ming so'mlik hurmatim yo'q bozorda. Bitta gapirdim. Sandan 100 so'm pul so'rayotganim yo'q, yo'q, quloq sol. Bundan ham san menga hech narsa kerak emas. Savdo bo'lsin shu bugun. Mana qochiq qolaylik. Naqd navbatni o'shani amalga oling. Yomon pul so'raganim yo'q. Biz ham yomon pul berayotganimiz yo'q uka. Kichkina pul 500 ming so'radi, aka, 50 dollar so'ragan. Kino qolma turgan. 32 bo'ldi, bor baraka. Bering. Bir hopdi. Bir gap. Mana, o'y sen. 32 million bo'ldi, ey. Mana Baxtiyor aka, mikrofon qo'yib qo'ying. 32 million toza bo'ldi. Ona sutdan halol. San puldan baraka top. Ey, jonim ukam. Bitta gap. Kami bor aka, bering. Voy, bu 32 million. 200. Olinglar otni. Bo'ldi. Baraka bo'ldi. Mana. Endi Qarang, bo'yningizni. Voy, voy, yo, bu qayerdan kelib qoldi bu narsa? 32 millionga baraka bo'ldi, a? 2 million 200 ga baraka bo'ldi. Ana bitta otni ham olib bering, hurmatli Otni ol. operator. Ha. Man ukam, ha. Ana. Ana. Barakasini bersin. Mana. 32 millionga sotilgan ot. Barakasini bersin. Qadrdonlar, mana do'stim ajoyib ot bozorga olib chiqibdi. Bahosi 28 million. Nechi pul qildi bozor? 25 millionga mana do'stim bermadi. Baho berasizlar. Yoshi nechida? 8 yosh ekan mana. Qiziqarli video tasvirlar hali oldinda. Bugungi ot bozoridagi video tasvirlarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Obuna bo'lib bizni kuzatishda davom etinglar. Qiziqarli video tasvirlar Chorva Mixda.